Assalomu alaykum o'kalar, hammani hayit bayrami bilan avvalambor chin yurakdan tabriklaymiz. Qaranglar, bizada eng arzon telefonga ham mana 9000 telefon oldinglarmi o'ka? Buni nimaga berdi buni? Padarkaga, mana Abu Saxiy brendidagi naushnik mana. Cheki telefonning narxini qaranglar, mana telefonning narxi 4900 rubl. Hozir aka. Xullas, mana 2900 rubl skidka bo'lyapti, obshi. Bitta qaranglar, summaning endi mana telefon narxi qolgan mayda chuydalar olishgan. Garantiyasi 1 yil mana o'kalar, hammalarga 9000 mana. 1 yil garantiyasi bor i mana shunaqangi podarki sovg'a bo'ldi. Abu Saxiy nomer adinda, aka. Shunaqa bo'ldi menda. 4900 ga olingan narsa 2900 lik naushniklar podarki bo'lib ketyapti mana. Kimgadir kerak bo'lsa, bemalol kelaverasiz. Sovg'alar hali planetda tagi ko'p. Xudo xohlasa, mana shunda tugaguncha davom etadi-da. Balki 2 kun, balki 3 kun, balki 1 oy davom etar bu. Mana mana shu yerdan mana okamlarga okamlar nima qildilar? Sovg'a oladigan bo'ldinglarmi aka? Sovg'a. Bitta telefonni, bitta telefon podarka bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Shunaqa bo'ldimi aka? Ha, mana shunaqasi ham bo'ladi mana. Aylik 4 xush beryapti mana. Mana aytdim, mana bitta iPhone olganga ikkinchi iPhone tekin bo'lib ketdimi? Mana ikkinchisi tekin bo'lyapti. Mana shunaqa bo'ldi. Shunaqa bo'ldimi aka? Ana shunaqa aksiyasiga yetib kelib qolishibdi-da. Xullas, shoshilamiz. O'zi odam ko'p, o'z pet qilasizlar bugun bilmadim. Oke, sizga podarki berishdimi? Mana podarki qo'shib bera olmayman aka. Ana sovg'asiga okamlarga. Bu bunaqa ekan. Okamlarga bitta telefonga bitta telefon emasmi? Okamlarga naushnik bo'libdi-da. Naushnik xohlasangiz naushnik beraman. Bo'ldi. Telefon xohlasangiz telefon beramiz aka. Bo'ldi. Ana shunaqa ekan. Podarkasi vashiy bo'lib ketibdi. Oke, o'zi sizga ham o'zi shunaqa qilib beradi. Bitta telefon olsangiz, ikkinchisini tekinga berib yuboradi. Xullas, okalar, shoshilamiz, aksiya uragan, kecha aytdim-ku. Aksiyani uragani bo'ladi deb, nomer adin degani shu bo'ladi. Oke, bitta telefon oldingmi, bitta telefon tekin bo'ldimi? Yo, boshqa narsa bo'ldimi? Nima berdi podarkasiga? Naushnik. Kam berdimi? Yana bitta telefon oling, ikkinchisiga telefon beradi. Sovg'asini ko'rsatib oling, yoki bitta ko'rsatib qo'yadi. Qani sovg'asi? Bermadi-ku. Cho'ta urib qoldi shekilli sovg'ani. Qani, olib qo'yibdi. Muzida mana istiklo laminat chiqdi. Anu bermadimi naushnik? Hech bo'lmasa. Boshqacha naushnik bermadimi? Bluetooth-li. Nimaga? Stiklo. Olmayman dedingizmi? Stiklo laminat bilan chiqdi. Siz tanladingiz shuni. Anu naushnikdan 3000 dan tanlamadingiz. Bekor. Mana shunaqasi ham bo'ladi. Mana lekin telefon ham berib yuborgan. Assalomu alaykum, okalar. Bitta telefon olsangiz, ikkinchisini tekinga berdimi yo bermadimi? Qani ko'rsatdi tekinga berganingizni ko'rsatib qo'yali o'kiligi. Qani? Bermadim. Qani men naushnik berdimmi? Qani naushnik bitta ko'rsatib qo'ya o'ki. O'kiga bitta chexol beradilar qo'yibdi-da. Mana. O'shani undan qilmasin, to'g'rimi video olib tashlab yuboray deyapman-da. Va Abu Saxiy brendidagi naushnik. Mana telefon. Qani? Mana telefon mana. Abu Saxiy. Mana telefon. Okelar, yaxshilikka ishlatinglar, kitobchasi tushib qolmasin. Xullas, shunaqa mana, ana shunaqasi ham bo'lib turadi. Bemalol kelsanglar bo'ladi. 5ta telefon bo'libdi. 5ta telefon bo'libdi. Bo'l, olib chiqib ber, 5ta hammasini. Pro, Pro. 1 litr, 2 litr. Bitta telefon ham, bitta telefon qo'shib. Bitta telefon ham, bitta telefon qo'shib beramiz aka, bemalol. Podarka bo'lib ketadi-da. Albatta. Nu, anaqa. Qanaqa edi? Bu aka, hadiya bu aka. Hadiya. Bunaqasiga papal bo'lish kerak ya faqat. 3ta da 4ta da bittasini shunaqa bo'ladimi? Albatta. Bo'ldi, gap. Xullas, okalar, sovg'asiz bo'lmaydi. Hammasiga sovg'a beryapmiz. Bugun hayit uchun vashi sovg'ani zo'rlar bo'lyapti. Kelsanglar bo'ladi bemalol. Kamida shu naushnik berishyapti. O'zimizdan brendda chiqqan naushniklar. Mana bundan, mana hozir ko'rsatib o'tay, yana naushnik. Bitta ko'rsatib qo'yaman sizlarga. Mana naushnikka. Mana shunaqa naushnik qo'shib berishyapti. 9000 olgan odamga ham shunaqa naushnik podarka bo'ladi. 9000 ning narxi 4900 rubl. Ha, bu yerda qolganining ham narxi bor, hozir ko'rsatib o'taman sizlarga, mana. Voy, bitta mana shuni ko'rsatib o'ray, oke, narxlarni. Mana mana shu telefonlarning qaysi birini olsanglar ham, mana qaysi birini olsanglar ham, mana 4500 ga olsanglar ham bitta mana 2900 rubl. Telefon podarka ketyapti. A1 plus olsanglar ham mana 4500 A1 plus olsanglar bitta naushnik podarka ekan. Bunaqa imkoniyat qo'ldan chiqarmasdan foydalanib qolamiz okalar. Mana ochiq ekan ko'rsa eshitmay qolman demanglar keyin. Ha? Bemalol yuring, okani ulab beradi, o'rnatdi. Bemalol. Lekin odam o'tib turibdi-ku.
Bu yolda ulab yurishadi. Ha, olmasangiz qolaveradi o'sha yerda.